Sen Zumrat, bize kim var? Sen Umar Hayyam, biz Ahad Hayyam. Yo yo yo, bu Tashkent City, bize Sergeli City. Sen Dugonalar Show, bize Bumerang. Ya endi kim Bumerang hali aniq emas, lekin aniq bilaman. Sen borgi barakadagi Sabina bize Dilshod Mirzamurodov. Demak sen hozirgi Munisa Rizayeva man operatsiyadan oldingi? Sen Instagram bize kilogram. Sen Alisher Uzoqov bize ona Sochi! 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 Che! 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 Ne farkı var? Şunç adam! Onu umuttur yende! Ay kızlar, kızlar, kızlar. Ben sizlerin özümge dugan edip bilmesem, sizlerge şunç yakışı kıyam olar mıdım? Bolar mıdım, bolar mıdım, bolar mıdım? Sen? Sen? O'tgan safar tishimga go'sh kirib qolganda aytmagansan. Aytganman-ku. Qachon? 2 haftadan keyin. Voy Dildora, tish har kuni yuvish kerak. Hop. Oy. Hop. O'rtoq Pussi. Nimaga menga Instagramda follow tashlamagansan? Tanimagan bo'lsam kerak-da, qani profilni ko'rsat. Ko'rsat, ko'rsat. Mana profilim. Bittigina follower bor ekan. Kur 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 kim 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 ekan kim ekan? Shohzod Sultan. Shohzod chiroyli sandi, ketdim, ko'rding? Demak, sen chiroyli. Biz Nigoraning chiroyli do'konalari. Do'kona. Ketir. Mayli, sen notor uchun nima Instagram uchun emas ekansan? Shohzod Sultan. Nigora. Stop, stop, Man, rostini aytsam, man o'zim fake ochib, o'zimga o'zim podpiska qildim. Bechora qiz. Ya, lekin Nigora, mana men aniq aytaman. Sen o'ylaganchalik bizni xunu emasmiz. To'g'rimi qizim? To'g'ri, to'g'ri. Kızlar, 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 kızlar. Maslan özümge dugan edip bilmesem, bir gün çıkan resimlerimizi Instagram'ımge koyar mıydım? Koyar mıydım, koyar mıydım, koyar mıydım? Koygen siz, koygen siz. Kızlar, kareyle kareyle bana keliyle, yakırı keliyle. Alina, Alina, şahsan senin yüzüğüne uyarken için yüzüğünü yürekçe bile yok mu koyayım? Kordayım, koyayım, yürek. Ben karın, sen de mi? Zuhra'nın karnına uyarıp, karnına yürekçe koyup koyayım. Sen şaşmayı dur, doğdu bir akay. Kızlar, kozanda barı çomçki çıkadı. Doğru mu? Azizim, para. Bana sen yandasın, ben bor. Cüde zor resim, cüde çıralı çıkan, ben de nasıl yaman? Namı gekarıyımız. Man, bas, çıkonca. Şimdi sabah, azizim. Çıkonca kanış öttü. Nigor, katta, çıkonca. Aziz, işlerim var adı, hali gepleşemiz bu hafta kızlar. Ama, azizim. Çıkonca. Şaşmayı, dur gepleşemiz. Hadi kopta gel. Hay izler, korup durgenin gizliği kızlar gahıda özlerini özleri düşünüşmeydi. Bunday hallarda biz kızlarını kanday kılıp çınamız. Fakat biz onlarını asrab, abaylaşımız mümkün. Şunday diye dasturumuzda devam etiramız.
Xo'p, navbatdagi mehmonimizni sahnaga taklif qilishdan avval qizlarimizni sahnaga chorlab qolardi. Marhamat. Sizlar bilasizlarmi, hozirgi mehmonimizga umuman hazil qila olmaysizlar. Nima gap? 12 ta yeb turib olgansizlar. 12 ta qiz bitta ham hazil qila olmaysizlar. Yo'q, nima gap? Hozir janjal qilmaylik. Janjal shu emas-ku bu. Onalar, bolalar shu vaqtir bu. Nima gap? U inson shunaqa so'z ustasi, serqirra ijodkor. Xullas, battar bo'linglar. Jahongir Qozonjonov. Gapimiz o'ylab ol dedimi deyshiladi. Assalomu alaykum Jahongir aka. Assalomu alaykum. Bizda o'tirish shart. Chunki bizchi salomlashmaymizmi? Endi o'zi ko'p mayli. Qarsaklaringiz Jahongir podshohimiz mehmonimiz. Jahongir aka bugun shunaqa bo'ldi. Jasal boshqacha ko'rinmayapti. Qonlarga o'xshab o'tirmayapman. Yo'q, shunday, xuddi shunday. Jahongir akani ijodiga 2012-yil, Jahongir aka bizning ijodiga, ijodimizga 2012-yildan beri sal qiziqqanlar, chunki qizlar terma jamoasi 2012-yil tashkil topganda bizni qo'llab-quvvatlagan. Men har doim shu gapni aytaman, bugun ham aytaman. Hozirda. Hozirda bizni qo'llab-quvvatlagan birinchi inson Jahongir Posjonov bo'ladi. Men bu kunni uzoq kutdim, qachon keladilar deb. Men shu kun keldi va tayyorgarlik kuchli bo'ldi, Jahon aka. Biz ikkita lagerga ajraldik. Ya'ni kimdir sizni aktyorlik mahoratingizga besh ketib o'shanga tayyorlangan, kimdir qo'shiqchilikka tayyorlangan. Sağ olun. Tayyormisiz shartli bersa Jahongir aka? Yo, xolasiz, o'z haqingizga gapirib bering. Men bunaqa savol sizga bermaganim sababi hamma bilarkanda siz haqingizni. Ruxsatingiz bilan boshlamoqchimiz. Baribir Jahongir Posjonov keldi axir bugun. Men de o'zimni Jahongir Posjonov deb bilmayman. Oddiy Jahon deb bilaman. Men misol uchun mana boshqa davlatlarda, Rossiyalarda, Yevropa, Gollivudda har xil o'sha Amerikani nima deydi, televideniyalarda ham 70% передачалар bu ayollardan iborat. Albatta. 30%gina erkaklar o'tdi, ko'rsatuvlar qilishadi, tayinlashadi. Men o'zim shaxsan o'sha Gollivudda anu pulli kirish bor, ya'ni turizm deyiladi. O'sha pul to'lab kirganman, pul to'lab kirib, siz ham pul to'lab kirasiz. U pul to'lashga o'chirdim turganman bir kun. Ana bo'lsam. Endi o'tda o'sha hamma Gollywood filmlaridan tortib, o'sha bitta kompaniya, o'sha Universal o'zini studiyasi bor, parki. Ya'ni o'sha ichiga kirib tomosha qilib chiqqanimda 70% o'sha o'zini televideniyasi bor, Universal o'zini studiyalari bor, kino ishlashdan tashqari televideniyalari ham bor. O'sha televideniyalarini, hattoki o'sha olgan seriallarini dekoratsiyalarga tushirgan, o'sha rasmlarga tushib, kak turist yurasida aylanib. O'sha kirganman, o'sha yerda 70% dam oling, choy poy ichib. 70% qizlar, ayollardan iborat bo'lgan ko'rsatuvlar o'tdi mujassam. Men o'sha nima gap, nima gap? Ma'nosi nimada? Ma'nosi ayol kishilarni hurmati yuqorida, birinchi darajada turadi. Jasorat. O'shaning uchun men dugonalar shouni umuman tarafdorimanki, yana Yakkaxon konsert dasturlarini qo'yishga. Xalqlar do'stligida. Sababi, men aytmoqchi bo'lgan narsaki, shu qizlar shu narsaga qo'l uribdimi, hazil qilishga o'zligini o'sha yomon deydigan gapga ham rozi bo'lib, o'zini nomini bir qanaqadir voy maynochilik, voy bamda undo, shular ham anaqami, qandoq bo'ladi deyishgacha ham gap so'zligini ham ko'tarib, yelkasiga yuk qilib shu ayollarni ko'ynidan joy olishga harakat qildim. Mana bularni yuragi bor, duxi bor.
Ben çöz vardım huzur. Ne rahmat Cavangir ki. Tasavvur qilamiz agar bojalar guruhi bo'lsa qizdi. Men gapirsam. Kelishni tasavvur qilamiz. Shuna tasavvur qilinglar-da. Mana Otabek, Ahmad, Jola, hamma bolalar yonimda bo'ldi. Siz, men kimman? Men kimman? Otabek, men bo'laman. Otabek men bo'laman. Men shu tomonda o'raman. Otabek. Mana Otabek. Mana endi Otabek qo'shiq aytishga o'tibdi. Tasavvur qilinglar, harqatda Jahongir Polsjonov bilan boshqa Ahmad hech kim ishlamayapti va majbur bo'ldilar qizli bilan ishlashga. Bizani jamoa qilib oldilar. Qanday bo'lardi? Anda zagarni rang kolgotkalar kiyamiz. Ko'zimizga kipriklarni qo'yib olib va albatta mo'ylovlarni teramiz. Kim sizlarni ochmaydi unaqa? Baba. Bu ketishda davlaniya oshib ketadi. Bizi uzunmuzdan kuruşumuz kerimiz. Cihangir Polsjonov. Mayla, keyfim. Nega bolalar qo'rqishadi meni haybatim. Chunki qo'rqitib qo'yardi niya bichni qomatim. Halima emas, Samira emas, Fatima. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Men Jahongir Polsjonov. Eng yaxshi ko'rgan ashulamni tayyorlab kelgan. Men iltimos qarshi chalib turasizlar. Oqotdagi takoy shahzodam, Jahongir akasi oq shahzodam. Voy holingizga jon qoqman. Voy menga uylaning, o'zim boqaman. Munisa bu qo'shiqni 15 yil oldin tayyorlagan edi va faqat bugun imkoniyat bo'ldi aytishga. Ko'rishamiz. Molodets. Va so'nggi qo'shig'imiz Nigoraxondan. Qani marhamat. U ham gapirsin. Yo'q, qo'yapsan tezroq gapir. Evbari. Sen asobanganda oma hech nima qilmayman. Chunki manga gitara, chunki manga gitara, chunki manga gitara, juda juda yoqadi. Gitarani chalganda, bolar qoshin qoqadi. O'zim bilasan Aziza, qatti turishi. Abedga chaqirmaymisan? Mayli, endi qo'ysanglar-chi. Hamdora turinglar. Bo'ldi. Yaxshi. Uradi. Sizlar menga marojnoy bermaysizlar. Ular u menga hamma narsani beradi. Voy. Biz har kuni yeymiz. Fishin brenta. Ha, chunki har hafta go'sh. Fishin brenta ovqatlanamiz. Ha, to'p to'p. Safiya Artbay kiyimlardan kiyinamiz. Reklama bo'ldi hozir azizlar. Jahongir aka, men ham qo'shiq tayyorladim, lekin sizni qo'shig'ingizdan olmadim. Men shu Fatima Zuhra, Munisa va o'zimga bag'ishlab qo'shiq aytdim. Ponch qizi Nigoraga o'xshagan ozg'in qizga ko'ramasdan aytgan qo'shig'i. Besh kilo qoladi, yetishga senga. To'rt kilo qoladi, yetishga senga. Lekin jahl qilib ovqat yeb qo'ydim. Nech kilo qolar yetishga senga? 15 kilo qoladi yetishga senga. Aizlar. Hozir yana ozgina qarsa ichamsizlar Jahongirga qo'shib to'qinglar uje. Sözleri joyda qitashinglar hozir hammasi. Bitta qo'shiq tayyor bo'ladi hozir Jahongir aka. To'g'ri. Bitta hit. Rahmat, lekin so'nggi anchadan beri bermoqchi bo'lgan savolimni aytaman. Jahongir aka, qanday qilib tez ishlaysiz? Kinoni tez olasiz, qo'shiqni tez yozasiz. Umuman, ko'rsatuvni tez olasiz, ideyani tez qilasiz. Qanday qilib buni xalq bilsin? Sizni yomonlaydigan odam uchun men tushunmayman, sababi sizniki tez ishlaydigan va qurutib ishlaydigan ijodkor juda kam. Qanday qilib aytib bering? Ya'ni mas'uliyatli ijodkor demoqchilar. To'g'risini aytsam, oddiygina u
o'zim charchab qolganimni ham sezmay qolaman bir xillarda. Charchayman, lekin ijod qo'raman. Uxlab qolganimni ham ijod qo'raman. Hattoki o'sha qora choy icha olmadim degan qo'shig'i uxlab yotganimda tushimda yozib qo'yganman. Uyg'onib ketganman kechasi 2:30-3lida telefonga diktofonga etib qo'yib qo'yib ertasiga borib aranjirovka qilganmiz. Endi bu bunga sabab sabab savolingiz keladigan bo'lsam, sizni kecha efirda yomonladi-yu bitta odam. O'shalar aytdi. Rahmat. Mana o'shandan keyin qizlar yig'ib olib keldim, o'z to'rtdiri. Mana men ko'p bojalar guruhini bachkana deyishadi, tanqid qilishadi, undan bunda qancha ular chiqib yomonlasa, biz shuncha ko'p ijod qilaveramiz. Ular bizani energiyamiz. Ularni